Fransiyada joylashgan Markaziy Osiyoda inson huquqlari tashkiloti o'tgan oy Murod Jo'rayev sog'lig'i yomonlashganiga qaramay qamoqxonada og'ir mehnatga majburlanayotgani haqida bong urgan edi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi tashkilotning ushbu bayonotiga raddiya e'lon qildi. O'tkazilgan tekshiruvlar davomida mahbus huquqlari buzilmagani aniqlandi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat ijroya kodeksining 88-moddasiga muvofiq Murod Jo'rayev ishlashga jalb etilmagan. Keyin 6 tibbiy xodimlari xulosasiga ko'ra mahbusning sog'lig'i qoniqarlidir deya O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi rasmiysidan iqtibos keltiradi 12news.uz nashri. Shuningdek, O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi rasmiysi Washingtonda joylashgan Freedom Now tashkiloti Murod Jo'rayevga tish protezi uchun mablag' ajratgan haqidagi xabarlarga qaramay, mahbusga hech qanaqa pul yetib kelmaganini ham aytgan. Freedom Now Jo'rayevga ham boshqalarga ham hech qanaqa pul jo'natmagani aniqlandi deb aytgan Ichki ishlar vazirligi rasmiysi. Markaziy Osiyoda inson huquqlari tashkiloti rahbari Nadejda Otayeva Ozodlik bilan suhbatda Ichki ishlar vazirligi rasmiysining aytganlari g'irt bo'xton ekanini ta'kidladi. Понятное дело, что американская компания не может зачислить на тюремный счет деньги на стоматологические цели для Мурада Джураева, и все гуманитарные фонды вынуждены оказывать помощь близким родственникам. Америкадагі ташкілот, махбуз, Мурад Джураевке тиш протезі қойш үчін қамахана хисобіге пул өткіза олмайды кю. Гуманитар ташкілотлар ярдамны махбузнің яқынлары орқалі еткізады. Біз шу пул өткізілгенін анық біламыз, тиш докторы қамаханаге барып, Мурад Джураевке тиш протезіні қойш үчін өлчемлеріні хам олгеніні біламыз. Keyin shu doktor yo'qolib qoldi. Mana bir yildan buyon shu vrach yo'q. Mahbus esa bir yildan buyon tishsizlikdan azob chekyapti, ovqatni chayna olmaydi. 20 yildan buyon qamoqda qolayotgan mahbusni bu ahvolda qoldirishni o'zi qiynoq bilan baravar deydi Otayeva. Для человека, который в заключении больше 20 лет, это тоже является пыткой. Ozodlik muxbiri siyosiy mahbusning rafiqasi Xolbika Jo'rayeva bilan bog'lana olmadi. 62 yoshli sobiq parlament deputati Murod Jo'rayev 20 yildan buyon O'zbekiston qamoqxonasida qolmoqda. Hozirda Jo'rayev Chirchiq shahridagi 64-6 sonli jazoni o'tash muassasasida saqlanayotgani, yaqinlari uning sog'lig'i juda og'ir ekanidan shikoyat qilib kelmoqda. Sobiq parlament deputati 1994-yilda hokimiyatni ag'darishga urinishda ayblanib, hibsga olingan va mol-mulki musodara etilib, 12 yilga ozodlikdan mahrum qilingan edi. Murod Jo'rayev ozodlikka chiqishiga oz qolganda uning jazo muddati 3 marta turli bahonalar bilan uzaytirib kelinadi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi rasmiysi 12news.uz nashriga mahbusning qamoqxona muddati muntazam uzaytirib kelinayotganini shunday izohladi. O'zbekiston hukumati bir necha marta insonparvarlik qilib mahbusga belgilangan muddatni qisqartirmoqchi ham bo'ldi, lekin Murod Jo'rayevning haddan ziyod agressivligi qamoqxona rejimini qo'pol buzgani bunga to'siq yaratdi. Sobiq hokim qamoqxonada boshqa mahbuslar bilan birga bir necha marta nizo kelib chiqishiga ham sababchi bo'lgan deb ta'kidlagan O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi rasmiysi. Nadejda Otayeva Ichki ishlar vazirligi rasmiysining bu iddaosi haqiqat mutlaqo to'g'ri kelmasligini aytadi. Ну знаете, он передвигается, опираясь рукой о стену, да? Он еле ходит. Каким образом он может быть агрессивным? 20 yil davomida qamoqxonada tinkasi qurigan, devorga suyanib zo'rg'a yuradigan mahbus qanday qilib agressiv bo'lishi mumkin deydi Otayeva. 80-yillarning ikkinchi yarmida Murod Jo'rayev Qashqadaryo viloyatidagi Muborak shahar ijroya qo'mitasi raisi lavozimida ishlagan. U 90-yillar boshida O'zbekiston parlamenti deputati ham bo'lgan. Hozir O'zbekiston qamoqxonalarida kamida 10 nafar huquq faoli va jurnalist bor. Solijon Abdurahmonov, Azam Farmonov, Nazim Isoqov, Qaybullo Jalilov, Abdurasul Xudoynazarov, Xanixon Mamatxonov, Yo'ldosh Rasulov, Dilmurod Said, Azam Turg'unov kabi jurnalist va huquq himoyachilari shular jumlasidandir. 13 yillik qamoq muddatini o'tab ozodlikka chiqish kerak bo'lgan 60 yoshli siyosiy mahbus Muhammad Bekjonning jazo muddati ham 2 yil avval 4 yil 8 oyga uzaytirilgan edi. Jurnalist Yusuf Ro'zimurodov ham sog'lig'i yomonlashganiga qaramasdan mana qariyb 15 yildan buyon qamoqxonada qolmoqda.